Assalomu alaykum. Hammaga xayrli tong deb qolamiz. Bugunga 15 bosh bo'g'oz sovliqlarimiz bor. Aziz obunachilarimiz, aka-ukalarga, sizlarga chiroyli qilib, ilojini boricha videoni chiroyli, sifatli qilishga harakat qilamiz. Aziz obunachilar, naqd bo'g'oz variantlaridan istagan aka-ukalarimizga tavsiya qilib qolamiz. Hammasi bo'g'oz, narxi o'ta qulay. Videoni oxirigacha ko'rib turinglar. Bular yoshlariga keladigan bo'lsak, yoshlari 4 tishdan 8 tishgacha, tish maydalamagan, hammasiniki butun. Xudo xohlasa, aksariyat 6 tish, ko'pi. Kamdan kami 8 tish, 4 ta. Bular naqd bo'g'oz. Bo'ylariga keladigan bo'lsak, bular bo'ylari 80 dan 85 gacha. Aziz obunachilar, aloqaga chiqaverasizlar. Nomerlarni qoldirib o'tamiz. Manzillarimiz Namangan viloyati, o'sha Namangan tumani, Tepaqo'rg'on, o'sha mashhur optimchilar qishlog'i. Xudo xohlasa, aloqaga chiqib, telefon qilsalar, inshaalloh yo'lda qilib beriladi. Доставка xizmatlari vodiy bo'ylab bor. Доставка xizmatlari vodiy bo'ylab bor. Nomerlarni qoldirib o'tamiz. Xudo xohlasa, manzillarimizni aytib o'tdik. O'sha Namangan viloyati, Namangan tumani, Tepaqo'rg'on qishlog'i. Obunachilar, kelib ko'rib olishlari ham mumkin, onlayn savdo ham bor. Qo'ylarimiz hammasi sog'lom, yeb ichishlariga yana bir hafta garantiya beramiz. Joniga garantiya yo'q, yeb ichishlariga garantiya bor bir hafta. Hammasi bo'g'oz variantlaridan. Xohlaganlar aloqaga chiqaverasizlar. Nomerlarni yozib o'tamiz ekranni betiga. Qiziqqanlar bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Hamma qo'yimiz bo'g'oz, narxi qulay. Narxini aytib o'taman. 4 million 100 ming so'mdan ularga yetib boradi. Доставка si ichida, vodiy bo'ylab. Qo'ylarimiz bo'g'oz, xudo xohlasa, qo'chqor bilan yurgan hammasi, haligindaqasi yo'q. Qonunlar osil mana, hammasi bo'g'oz qo'ylarni. Bo'g'ozmasi yo'q. Aloqaga chiqaveringlar, azizlar. Layk bosib, kommentariyaga chiroyli izohlarni qoldirib o'tinglar. Tirs tirs layklarni bosib, obuna tugmachasini bosib qo'yib ko'ringlar, obunachilarimiz. Salomat bo'linglar.